Yaratgan ham Alloh, tutib turadigan ham Alloh, har bir harakatidan xabardor ham Alloh, xayolidan nima kechayotganini biladigan ham Alloh. Hammasi Allohni nazari ostida. Bilib turibdi, ko'rib turibdi, hisobini qilib turibdi. Banda ana shungacha yarasha bo'lish kerak. Bir zum Allohni zikridan begona bo'lmasligi kerak. Doimiy ravishda Allohni zikri bilan qalbi bog'liq bo'lishi kerak. Zikr bandani Allohga bog'lab turadigan muhim omildir. Yaratgan ham Alloh, tutib turadigan ham Alloh, har bir harakatidan xabardor ham Alloh, xayolidan nima kechayotganini biladigan ham Alloh. Hammasi Allohni nazari ostida. Bilib turibdi, ko'rib turibdi, hisobini qilib turibdi. Banda ana shungacha yarasha bo'lish kerak. Bir zum Allohni zikridan begona bo'lmasligi kerak. Doimiy ravishda Allohni zikri bilan qalbi bog'liq bo'lishi kerak. Zikr bandani Allohga bog'lab turadigan muhim omildir. Yaratgan ham Alloh, tutib turadigan ham Alloh, har bir harakatidan xabardor ham Alloh, xayolidan nima kechayotganini biladigan ham Alloh. Hammasi Allohni nazari ostida. Bilib turibdi, ko'rib turibdi, hisobini qilib turibdi. Banda ana shungacha yarasha bo'lish kerak. Bir zum Allohni zikridan begona bo'lmasligi kerak. Doimiy ravishda Allohni zikri bilan qalbi bog'liq bo'lishi kerak. Zikr bandani Allohga bog'lab turadigan muhim omildir. Yaratgan ham Alloh, tutib turadigan ham Alloh, har bir harakatidan xabardor ham Alloh, xayolidan nima kechayotganini biladigan ham Alloh. Hammasi Allohni nazari ostida. Bilib turibdi, ko'rib turibdi, hisobini qilib turibdi. Banda ana shungacha yarasha bo'lish kerak. Bir zum Allohni zikridan begona bo'lmasligi kerak. Doimiy ravishda Allohni zikri bilan qalbi bog'liq bo'lishi kerak. Zikr bandani Allohga bog'lab turadigan muhim omildir.